Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkorroq muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Tezkor xabar. O'zbekiston prezidentining tegishli farmoniga asosan 2021-yilning 31-dekabr va 2022-yilning 1-yanvardan boshlab 4-yanvar kunlarigacha respublikada barcha soha vakillari uchun dam olish kuni deb e'lon qildi. Shu munosabat bilan xalqimiz o'rtasida tushunmovchilik yuzaga kelishining oldini olish hamda pensiya va nafaqa oluvchilarni ovoragarchiliklarga yo'l qo'ymaslik maqsadida pensiya jamg'armasi va Xalq banki quyidagilarni ma'lum qiladi. Yanvar oyi uchun pensiya va faqalar naqd pul shaklida tarqatilishi hamda bank kartalariga yuklanishi 5-6 yanvar sanasidan boshlab belgilanish muddatgacha to'lanishi ta'minlanadi.